بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وإن شئت جعلت الحزن سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين عزيزler faziletli şeyh Muhammad Sadiq Muhammad Yusuf Hazretlerinin merhum ustazımızın Sünni Akideler kitabını başlarımızdan evvel bir az yine nima uchun aynan birinci bo'lib şu kitabını okup eshittirishlikni tanlaganligimiz to'g'risida o'z fikrimizni bayon etib o'taylik. Allah Subhanahu wa Taala Qur'on-i Kerimni nozil qilishdan boshlab qariyib Makka davridagi 13 yil davomida deyarli faqatgina aqidaga tegishli bo'lgan oyati karimalarni nozil qildi. Sababi o'sha paytdagi jahiliyat davrida yashayotgan barcha insoniyatni avvalo aqidasini to'g'rilash kerak edi. Alloh taologa nisbatan bo'lgan e'tiqodi, fikri, g'oyasi to'g'rilansa, qolgan barcha amallarni bajarishi yengil va oson ko'chishi haq bo'lganligi uchun Alloh subhanahu va taolo aynan 13 yil davomida Makka mukarramada nozil qilgan barcha oyati karimalarida Allohning tavhidini isbotlovchi dalillar o'laroq oyati karimalarni nozil qilgan. Shuning uchun biz ham har bir mu'min musulmon eng birinchi o'rganishi lozim va lobud bo'lgan ilm yo'nalish bu aqida ilmi yo'nalishidir. Mana shu boradagi aqidamizni, o'zimizni, g'oyamizni, tushunchamizni to'g'rilab oladigan bo'lsak, boshqa amallarimiz, ibodatlarimiz, ezgu ishlarimiz albatta foyda berajak. Shu ma'noda birinchi bo'lib ushbu sunniy aqidalar kitobini o'qib sizlarga ovozli nusxasini yetkazishlikni lozim deb bildik. Marhum ustozimizning o'zlariga xos bo'lgan shiorlari bor edi. Ushbu sunniy aqidalar kitobining boshida ham shiorlarini keltirib o'tganlar. Muallif shunday marhamat qiladilar. Shiorimiz Ahli sunna va jamoa mazhabi asosida pok aqida va musaffo islomga intilish. Qur'on va sunnatni o'rganib amal qilish. Islomiy ma'rifat taratish. Salafi solih ulug' mujtahidlarga ergashish. Keng bag'rlik va birodarlik ruhini tarqatish, diniy savodsizlikni tugatish, ixtilof va firqachilikka barham berish, mutaassiblik va bid'at xurofatlarni yo'qotish. Mana azizlar, kitobga kirishdan avval marhum ustozimizning shiorlarini eshitar ekanmiz. U zot nima uchun hayot kechirganliklari, xosatan nima uchun qalam tebratganliklari ijod qilganliklarini tushunib oldik. Demak, u zotning ijodlari, qilayotgan amallari xolis Alloh taoloning rozichiligi uchun bo'lgan. Boshqa hech qanday dunyoviy g'arazlar, shon va shavkat orttirishlik, nom qoldirishlik va yana qandaydir moddiy, moliyaviy yoki shaxsiy maqsadlar, niyatlar bo'lmagan. Balki u zotning maqsadlari o'ziga xos bo'lib Alloh taoloning buyrug'iga muvofiq payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning sunnatlariga mutanosib bo'lgan. Balki shuning uchundir o'z zotining qilgan ijodlari, tebratgan qalamlari, balki umrlari har bir lahza va daqiqalari barakali bo'ldi va ko'plab mu'min musulmonlarga manfaat keltiradigan amallar bilan to'lib toshdi desak mubolag'a qilmagan bo'lamiz. Kelinglar, bu so'zimiz quruq bo'lmasligi uchun mana shu kitobni sekin boshidan varaqlab o'qib eshittirishni boshlaymiz. Bismillahir Rohmanir Rohim. Bizlarni sof aqidaga yo'llagan Alloh taologa bitmas tuganmas hamdu sanolar bo'lsin. Bizlarga eng mukammal aqidani bayon qilib bergan payg'ambarimizga salovatu durudlar bo'lsin. Bizlardan oldingi avrodlarga eng oson aqida bayrog'ini ko'tarib kelgan sahobalarga Alloh taoloning roziligi bo'lsin.
Bizlerge İslam akidesi yetip gelişide hizmet kılgen zatlarının hammalarına Allah Teala'nın rahmeti bolsun. Aziz ve muhterem okuçu, hazırki günümüzde akide öte dolzarb meselege eylenip kalgeni hammamızga malum. Şu bilen birge, bu muhim mesele boyunca Müslümanlar ammasga düşünerli bolgen, asan üslupta yazılgen kitap yetişmeyi turgeni hem malum. Ahirgi peytte akaidga ait bir neçe kitablar tercüme kılındı. Ularning ba'zilari ko'pgina ixtilof va tushunmovchiliklarga sabab ham bo'ldi. Ba'zilarini esa hatto ilmli kishilar ham anglab olishi qiyin bo'ldi. Mana shu joyda azizlar, ularning ba'zilari ko'pgina ixtilof va tushunmovchiliklarga sabab bo'ldi degan so'zga bir oz sharh berib o'tishimiz kerak. Sababi mustaqillik davrimizning ilk yillarida juda ham ko'plab dinni tushunadigan, tushunmaydigan yoki arab tilidan bir ozgina xabari bo'lgan insonlar tirikchilik ma'nosida, shuhratparastlik ma'nosida, yana nom taratish va yana qandaydir dunyoviy g'arazlar ma'nosida diniy sohaning har bir yo'nalishiga o'zlaricha qo'l urdilar, o'zlaricha mu'min musulmonlarga go'yoki qo'shtirnoq ichidagi foyda yetkazishlik borasida harakat qildilar. Ko'plab kitoblar sotildi, nashr etildi, bosmaxonalardan chiqarildi, xalqqa tarqatildi. Natijada muallif rahmatullohi alayhi aytib o'tganlaridek, mana shu kitoblar foyda keltirishdi o'rniga turli tuman ixtiloflarni keltirib chiqardi. Agar bu ixtiloflar fiqhi, amaliy yo'nalishda bo'lganida uni tuzatish balki oson kechar edi. Undagi xato katta xato hisoblanmasligi mumkin edi. Chunki fiqhi amaliy yo'nalishda ixtilof qilish mumkin. Ammo aqida borasida ixtilof qilishlik juda ham xatarlidir. Ming afsuslar bo'lsinki, o'sha davr taqozosidan kelib chiqqan holatda xalqimiz diniy kitob desa, uni o'qish, uni olish, uni o'rganish, hayotga tatbiq etish uchun nihoyatda muhtoj holat edi. Xalqimizning dinga bo'lgan muhabbati, dini kitoblarga bo'lgan ixlosi, qiziqishi, rag'batini suiiste'mol qilgan holatda ba'zi bir insonlar ko'chirmachilik qildi va yana qandaydir ishlarni amalga oshirib, ularga noto'g'ri aqidalarni ifoda etadigan g'oyalarni tarqatdi. Natijada mustaqillik davrimizning ilk yillarida turli tuman aqidaviy firqalar, jamoalar paydo bo'lib, hatto ular bir-birlari bilan janjal qilishga, qon to'kishga, bir-birlarini aqida borasida ayblash, husumat, nizo va hattoki kofir deb e'lon qilishgacha bordi. Marhum ustozimiz muallif rahmatullohi alayh aynan ana shunday xatarli holatlarni guvohi, ishtirokchisi uni ko'rib turgan bo'lganliklari uchun mana shu sohada albatta bir komil kitob yozishlikni xalqimizning sof e'tiqodiga tegishli bo'lgan ularni to'g'ri yo'lga boshlashga sabab bo'ladigan bir kitob yozishlik suv bilan havodagi zarur ekanligini tushunib yetgan holatda ushbu kitobni yozishlikka harakat qilganlar va kirishganlar. Va alhamdulillah bu ishni inshaalloh oxiriga ham muvaffaqiyatli holatda yetkazganlar. Kitobni o'qishni yana davom ettiramiz. Ana shu ma'noda kamina xodimingiz ham bir ishga qo'l urgan edi. Aqidatu taxoviyaning talxisi xulosasini tarjima etgan edi. Bunda Ahlus Sunna va Jamoa mazhabining mu'tabar kitoblaridan biri kishilar ongidagi diniy ma'naviy bo'shliqni to'ldirar degan maqsad bor edi. Chop qilish imkoni bo'lmagani uchun uzoq vaqt turib qolgan bu kitobni nashr etishga ruxsat bo'lganda, baribir xalq ommasiga o'zi tushunadigan til va uslubda bir kitob kerak ekan degan fikr paydo bo'ldi. O'sha fikrni amalga oshirish uchun aqida bobida yozilgan eski va yangi kitoblarning uslubidan va ma'lumotlaridan foydalanib, Alloh taolodan yordam so'ragan holda bir kitob yozishga qo'l urildi. Kitobni yozishda hozirgi kunda Ahlus Sunna va Jamoa aqidaviy mazhabining asl haqiqatlarini anglab yetishga nisbatan ehtiyoj kuchaygani hisobga olindi. Shu bilan birga ba'zi ilmni da'vo qilsa ham o'zlari ilmdan yiroq bo'lganlarga raddiyalar berish ko'zda tutildi.
asl maqsadni ifoda etish uchun kitobga sunniy aqidalar degan nom tanlandi. Alloh taoloning o'zi bu ishni oson va foydali qilsin. Amin. Mana shu joyda yana marhum muallif ustozimiz shayx hazratlari aqidaviy mazhabining asl haqiqatlarini anglab yetishga nisbatan ehtiyoj kuchaygani hisobga olindi deganda iroda qiladilarki, xosatan bizning xalqimizning ichida haqiqatdan ham aqidalik borasida parokandalik boshlangan davrlar edi. Juda ham qo'rqinchli natijalar kelishi mumkin edi. Oqibati juda ham dahshatli bo'lishi mumkin edi. Alhamdulillah, ustozimiz shayx hazratlari Alloh bergan fahm farosat, ilmi ma'rifatlarni ishga solib, tezlik bilan xalqimizning o'rtasida bo'lib turgan aqidaviy firqachilik, jamoatchilik, toifachilik, mutaassiblik va yana boshqa illatlarga barham berish lozim ekanligini tushunib yetdilar. Va tezlik bilan nafaqat ilmiy holatda, balki oddiy uslubda, oddiy xalq, omma xalq tushunadigan tilda so'z va jumlalarda kitob yozishlik zarur ekanligini ham tushunib yetdilar. Chunki muallif rahmatullohi alayhi aytib o'tganlaridek, avvalgi mashhur allomalarimiz aqida borasida qalam tebratgan muborak ustozlarimizni, mashoyixlarimizni, ulug'larimizni kitoblari o'ta ilmiy kitoblar bo'lib, ularni faqatgina ilmu ma'rifat ila bir necha yillar davomida shug'ullanib kelayotgan ahli ilmlargina tushunishlari mumkin jumlalari og'ir bo'lgan kitoblardan iborat edi. Ustozimiz shayx hazratlari ana shu jumlalarni tushunishi yengil bo'lishligi uchun o'zimizning hozirgi uslubdan foydalandilar. Ommatan xalq hazm qila oladigan darajadagi oddiy holatga keltirdilar. Mana faqat ilmli insonlar, balki oddiy inson, mo'min musulmonlar qiziquvchi, muxlis bo'lgan o'quvchilar o'qisa ham inshaalloh foyda oladigan darajadagi bir kitobni yozishga kirishdilar. Yana ta'kidlab o'tadilarki, bu kitobni sunniy aqidalar deb nomladik dedilar. Shundan ma'lumki, bu kitob ma'lum bir toifa, jamoa yoki guruhga tegishli aqidani yoritgan emas, balki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning sunnatlarida bashorati kelgan najot topishi muhaqqaq bo'lgan ahli sunna va jamoa e'tiqodini yoritgan kitobdir. Shuning uchun ham sunniy aqidalar, ya'ni ahli sunna va jamoa e'tiqodiga amal qilguvchi mu'min musulmonlarning aqidalarini ifoda etguvchi kitob degan ma'noda kitobni ta'lif ettilar. Nomidan ham ma'lum, shuni o'qib o'rganganlar inshaalloh eng to'g'ri yo'ldagi ahli sunna va jamoa e'tiqodiy masalalaridan boxabar bo'ladilar deb umid qilib qolamiz.